Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya Ukraina uchun urushayotgan xorijiy askarlarni yo'q qildi. Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlari yuqori aniqlikdagi raketalar bilan Ukrainaning Kharkov viloyatida xorijiy yollanma askarlarni joylashtirish punktini yo'q qildi. Kharkov viloyatining Andreyevka tumanida yuqori aniqlikdagi havodan uchiriladigan raketalar bilan xorijlik yollanma askarlarni joylashtirish punkti yo'q qilindi, dedi Konashenkov. Uning so'zlariga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlarining 9 ta ishchi kuchi va texnikasi to'plangan hududi Lugansk viloyatining Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, me'da qurtlari, ya'ni 2 oy davomida butkul qavsiqlarda mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1,5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samiyora 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lumot qarorlari bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Varshavli baba, panterali 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastakalarimiz bor. Videoni past nomeri bo'ladi. Valcherovka, Podgornka, Lisichans aholi punktlari hududlarida ko'p sonli raketa tizimlari bo'linmalarining 5 ta o'q otish pozitsiyasi ham yo'q qilingan. Donetsk viloyati Minkovka hududida Buk M1 Zenit raketa majmuasi ham yo'q qilindi, deya qo'shimcha qilgan general-mayor Konashenkov.